assalomu alaykum teplitsa olami agrolimon gruppasi limonariyada va ba bir qancha telegram gruppalari asoschisi juda ko'p dehqonlarga beminnat yordam berib kelayotgan agrokonsultant agrar sohasida limonchilikda juda ko'p shogirdlar tayyorlab kelayotgan ustoz muhammad yusuf xoji aka hozirda o'zbekistonda endi o'rganilayotgan organik o'g'it kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari yordamida ishlab chiqariladigan yani, tabiiy organik biogomus to'g'risida shunday ma'lumotlar arni telegram gruppalarida taqdim etdilar nima uchun hech bir o'g'it biogomusni o'rnini bosa olmaydi tabiiy ravishda ishlab chiqarilgan biokompost barcha kerakli mikroelementlar fermentlar tabiiy antibiotiklar vitaminlarni o'z ichiga olgan muvazzanatli va organik ravishda ishlab chiqarilgan tarkibida gumus miqdori yuqori bo'lgan o'simliklarning o'sishi va rivojlanishi garmonlari mavjud tabiiy o'g'itdir bu shuningdek tuproq unumdorligini yaratadigan noyob mikroorganizmlar kompleksi bo'lgan mikrobiologik o'g'itdir biogomus tarkibida patogen mikrofloralar gilment tuxumlari patogen sodda organizmlar sistalari sinotrop chivinlarning lichinkalari begona o't urug'lari mavjud emas tarkibidagi barcha elementlar va patogen mikrofloralarning yo'qligi har bir partiya laboratoriya tekshiruvlari bilan tasdiqlanadi o'g'itlar butun rivojlanish davrida o'simliklar tomonidan osongina va asta sekin o'zlashtiriladi biogoms qishloq xo'jaligidagi ekinlarning barcha turlarini ekishda oziqlantirishda o'rmonchilik gulchilik shuningdek tuproqni reanimatsiyasida va qayta tiklanishida asosiy organik o'g'it sifatida ishlatiladi o'g'itlar butun rivojlanish davrida o'simliklar tomonidan osongina va asta sekin o'zlashtiriladi biokompostni erta bahordan kech kuzgacha ochiq yerlarga kiritish mumkin bu uzoq muddatli ta'sirga ega organik o'g'itdir uning samaradorligi to'rt yetti yilgacha davom etadi oziq moddalar biogomusda gumus gomiz kislotalari bilan birikmalar shaklida uchraydi va tarkibida o'simliklar uchun zarur bo'lgan barcha makro va mikro elementlar hamda biogen kalsiy mavjud biogomusda o'simliklarning oziqlanishi uchun zarur bo'lgan elementlar tuproqning mineral tarkibiy qismlari bilan o'zaro ta'sir qiladi va murakkab kompleks birikmalar hosil qiladi shunday qilib ular yuvilib ketilishini ishonchli tarzda saqlab qoladi asta sekin suvda eriydi va uzoq vaqt davomida o'simliklarni oziqlanishini ta'minlaydi biokompostning samaradorligi to'g'risida quyidagi ma'lumotlar guvohlik beradi agar tuproqqa kiritilgan bir tonna go'ng foydalanish yilida don hosildorligini o'n o'n ikki kilogramga kartoshkada 100-120 yuz yigirma kilogramga oshirgan bo'lsa 1 tonna biokompost kiritilganda foydalanish yilida don hosildorligining oshishi 100-200 yuz kilogram kartoshka 160-180 oltmish kilogram va undan ko'p va sabzavotlar 200 yuz kilogramni tashkil etadi tuproq keyingi besh yilgacha yuqori unumdorligini saqlab qoladi biogomus bilan o'g'itlangan tuproqda hosil o'n o'n besh kun oldin pishib o'simliklar turli kasalliklarga va sovuqqa chidamli bo'ladi biogomusdan yetarli darajada foydalanilganda va uzoq muddat uch mavsum davomida qo'llanilganda zaharli dorilardan foydalanishdan voz kechishga imkon beradi agroxabarlarda sizlarga shu sohaga oid bo'lgan xabarlarni arokonsultantlarni eng yaxshi ma'lumotlarni yetkazib borishda harakat qilamiz sizlar bilan man murodova dinara baratullayevna bo'ldim sog' bo'linglar azizlar